bugungi videomiz davomida biz siz bilan nerv hujayralarida membrana tinchlik potensiali tarifini o'rganamiz keling dastavval mana bu sohaga mavzuyimizni yozib olamiz membrana tinchlik potensiali membrana tinchlik potensiali potensiali membrana tinchlik potensiali so'zini qisqartirib mana bu tarzda ifodalab olsak ham bo'ladi bu bizga dars davomida va keyingi videolarda ancha qulaylik tug'diradi membrana tinchlik potensialini nerv hujayrasi misolida o'rganishdan oldin keling mana shu demak potensialga xos ayrim xususiyatlarni mana bu yerda qayd qilib qo'yamiz membrana tinchlik potensiali bizda hujayraning membranasi bo'ylab kuchlanish farqini bildiradi membrana bo'ylab kuchlanish farqi deb yozib qo'yamiz membrana bo'ylab kuchlanish farqi bu ta'rifga hozir quyida batafsil to'xtalamiz yaxshilab tushunib olishga harakat qilamiz membrana tinchlik potensiali faqatgina nerv hujayralarida emas inson tanasidagi barcha hujayra turlarida mavjud ya'ni membrana tinchlik potensiali epiteliu to'qimasi -so hujayrasida ham biriktiruvchi to'qima hujayrasida ham mushak to'qima hujayrasida ham mavjud undan tashqari membrana tinchlik potensialining o'zini maxsus ya'ni ma'lum chegarasi mavjud bu demak turli adabiyotlarda turlicha keltiriladi biz membrana tinchlik potensialini demak oxirgi ma'lumotlarga asoslangan holatda tariban manfiy yetmish millivoltdan manfiy 90 millivoltgacha deb olamiz manfiy 90 millivolt endi esa bizga neyron hujayrasining ya'ni nerv hujayrasining tasviri kerak bo'ladi uni mana bu sohaga demak chizib olamiz bu nerv hujayrasining tanasi mana bu esa nerv hujayrasining demak uzun o'simtasi hisoblanadi nerv hujayrasining uzun o'simtasi akson deb ham nomlanadi mana bu tomonda esa kalta o'simtasini chizib olamiz kalta o'simtasining mana bu qismini ham mana shu tarzda ifoda qilib olamiz kalta o'simta bizda dendrit deb ham ataladi endi esa mana bu ta'riflarga qaytadigan bo'lsak membrana tinchlik potensialini biz membrana bo'ylab kuchlanish farqi dedik bu nima degani ya'ni tinchlik holatida hujayraga hech qanday impuls yoki ta'sir ko'rsatilmagan holatda membrananing ichki va tashqi tomonida ma'lum demak kuchlanish farqining mavjudligi bizda membrana tinchlik potensialini hosil qiladi bizga ma'lumki hujayra tashqarisida musbat zaryadlangan ionlar ko'proq bo'ladi hujayra -e ichida esa manfiy zaryadlangan ionlar ko'proq bo'ladi hujayra -e ichidagi kuchlanishni biz siz bilan aytdik taqriban manfiy 70 millivolt deb olamiz dedik hujayra tashqarisidagi kuchlanishni esa mavzuni tushunish osonroq bo'lishi uchun 0 millivoltga teng deb yozib qo'yamiz bu kuchlanish farqi qanday hosil bo'ldi desangiz bularni hosil qilishda hujayra va hujayra tash hujayra ichi va hujayra tashqarisidagi ionlar qatnashadi bu ionlar esa anionlar va kationlardan iborat mana an shu man anionlar va kationlarni demak hujayra ichi va hujayra tashqarisida qanday tarqalganligini hozir ifodalab olamiz hujayra ichida manfiy ionlardan ko'p miqdorda organik anionlar tarqalgan undan tashqari manfiy ionlardan hujayra ichida xlor ionlari ham mavjud musbat zaryadlangan ionlardan esa hujayra ichida bizda eng ko'p tarqalgani bu kaliy ioni hisoblanadi undan tashqari hujayra ichida bizda natriy ionlari ham va kalsiy ionlari ham mavjud biz musbat zaryadlangan ionlarni kationlar, manfiy zaryadlangan ionlarni esa anionlar deb atashimiz esingizda bo'lsa kerak ayrim ionlarning men o'lchamini katta ayrimlarini esa kichik qilib yozdim buning sababi biz bu ionlarning hujayra ichi va hujayra tashqarisidagi miqdorini solishtirganimizda mana bu o'lchami katta ionlarning miqdori hujayra ichida ko'p ekan bu ionlarning miqdori esa hujayra ichida de kam demak ular hujayra tashqarisida ko'p bo'ladi shunga ko'ra mana shu ionlarning qay tarzda tarqalganligini mana bu sohaga demak ifodalab olamiz hujayra ichida organik anonlar ko'p demak ular hujayra tashqarisida kam hujayra ichida xlor ionlari kam va ular hujayra tashqarisida ko'p bo'ladi mana bu kationlar ham xuddi shu tarzda hujayra tashqarisida kaliy ionlari kamroq hujayra tashqarisida demak natriy ionlari bizda ko'proq bo'ladi kalsiy ionlari ham hujayra ichida kam demak ularning miqdori hujayra tashqarisida ko'p hujayra ichi va hujayra tashqarisida ionlar tarqalgan ekan buni bildik lekin bu ionlar qanday qilib mana bu farqni hosil qilyapti bu membrana tinchlik potensiali qayerdan paydo bo'lyapti shu kabi savollar hamon sizni qiynayaptimi demak bizda bu kuchlanish farqini yuzaga keltiruvchi ma'lum kuchlar mavjud bu kuchlarni mana bu yerga yozib olamiz kuchlar bular nimalardan iborat desangiz ular elektro kimyoviy gradientdan iborat demak ularning birinchisi elektro gradient elektro gradient gradient so'zini qisqartirib yozib oldim elektro gradient deganda nima tushuniladi desa ionlarning zaryadidagi farq tushuniladi fizika kurslaridan bizga ma'lumki turlicha zaryadlangan ionlar bir biriga tortiladi bir xil zaryadlangan ionlar esa bir biridan itariladi shunga ko'ra mana bu organik anionlar o'zi manfiy zaryadlangan ular manfiy ionlar ko'p bo'lgan hujayra ichi muhitidan musbat ionlar ko'p bo'lgan hujayra tashqaridagi muhitga chiqishga harakat qiladi va bu kuchni biz mana bu tarzda yo'naltiramiz kaliy iollari esa o'zi musbat zaryadlangan demak ular manfiy iollar ko'proq bo'lgan tomonga ya'ni hujayra ichiga tomon harakatlanishga intiladi natriy ionllarida ham xuddi shunday o'zi musbat zaryadlangan ular manfiy zaryadlar ya'ni manfiy iollar ko'p bo'lgan hujayra ichiga tomon harakat qiladi xlor ionlari esa o'zi manfiy zaryadlangan demak xlor ionlari bizda hujayra ichidan hujayra tashqarisiga tomon chiqishga harakat qiladi kalsiy yo'llarining harakati ham xuddi natriy va kaliy yo'llariga o'xshaydi ya'ni ular hujayra tashqarisidan hujayra ichiga tomon kirishga harakat qiladi biz ikkinchi kuch ham bor dedik bu kuch bizda konsentratsiya gradientidan iborat konsentratsiya gradienti deb yozib olaman konsentratsiya gradienti konsentratsiya gradienti demak bu yo'llarning miqdori bilan bog'liq membrananing ikkala tomonida ionlar miqdori ikki xil tarzda ya'ni ikki xil miqdorda tarqalgan bo'lsa bular Bu ya'ni ionlar ularning um, konsentratsiyasi ko'p tomondan konsentratsiyasi past tomonga harakat qilib mana shu ionlar miqdorini har ikkala tomonda bir xil qilishga intiladi ko'rib turganimizdek organik anionlar bizda hujayra ichida ko'p demak ular hujayra tashqarisiga tomon harakat qilib anyonlarning miqdorini har ikkala tomonda bir xil qilishni istaydi kaliy ionlari esa ularning miqdori hujayra ichida ko'p konsentratsiya gradientiga ko'ra kaliy ionlari hujayra ichidan hujayra tashqarisiga tomon harakat qiladi ko'rib turganimizdek mana bu tarzda demak membrana tinchlik potensialini hosil qilishga qaratilgan kuchlar kalsiy kaliy ionlari uchun bir biriga qarama qarshi yo'nalgan ekan ular elektrogradient hisobiga hujayra ichiga konsentratsiya gradient hisobiga esa hujayra tashqarisiga tomon harakatlanyapti natriy ionlari esa ularning miqdori hujayra tashqarisida ko'p va ular, ular konsentratsiya gradientiga ko'ra hujayra ichiga harakat qiladi xlor ionlarining miqdori esa hujayra tashqarisida ko'p va ular konsentratsiya gradientiga ko'ra hujayra ichiga tomon harakatlanadi ko'rib turganimizdek kuchlar xlor ionlari uchun ham teskari yo'nalgan kalsiy iollari esa miqdori hujayra tashqarisida ko'p va ular konsentratsiya gradientiga ko'ra hujayra ichiga tomon harakat qilishga intiladi aynan mana shu kuchlar ta'sirida bizda membrana tinchlik potensiali hosil bo'ladi keyingi videolarimiz davomida mana shu mexanizm qay tarzda borishini bosqichma bosqich boskish batafsil o'rganib chiqamiz